Er xotin arazlashdik, navbatdagi adabadi. Suvga bo'kkan doka ro'mol 3 kundayam qurimadi. Gapirmaysiz, yozilmaysiz, garchi duk-duk yurak urar. Tunda hatto yotoqda ham o'rtada bir devor turar. Bir devorki qalin baland, qush ham uchib o'tmasdayin, go'yo uni qurib ketgan Iskandarul Zulqarnayn. Bir devorki o'rgimchak to'r, nafis nozik tuziladi. Qaysar g'uruq bo'lmasa-yu, puf deb qo'ysang buziladi. Deyishadi araz 3 kun, 3-kun keldi mana. Yarashishim kerak bugun, urushmayam qolayin-a. O'ziniga tortishdim-man, hech qachon haq bo'larmidim? Mana qancha dilxiralik. Xo'p deb qo'ysam o'larmidim? Go'yo oltin qo'rg'onsiz-u, darvozangiz taqataq berk, kalitingiz 32 soqchi poylab turadi tek. E'lon qildim shu qo'rg'onga ishq muhabbat urushini, boshlab yordim Iskandarning buyuk harbiy yurishini. Qo'shinlarim nazokatim, ishva jilva latofatim, afsus ular sonidan ko'p jangda ko'rgan talofatim. Qoshlarimni kamon qilsam nigohim zarb bo'larmikin? Sochlarimning mushk o'qidan shu qo'rg'on zabt bo'larmikin? Qo'llab ko'rdim 100 xil usul, sarhadidan o'ta olmadim. Poytaxtiga muhabbatning bayrog'ini tika olmadim. Devoringiz metin ekan, zambaraklar topsammikin? Soqchilarin g'urur degan qilich bilan chopsammikin? Tugamas bu mahoraba, yo o'lish yo qolish kerak. Jon ketsa ham shu qo'rg'onni olish kerak, olish kerak. Agar olsam ne qilishni bilar edim. O'zimga generallik unvonini berar edim. Har lahzada ming bor yurak maydonlari qonlanadi. Endi menga makru hiyla askar bo'lib yollanadi. Tufulingizni ichiga bir oq atirgul solib qo'ydim. Yostig'ingiz oq jildiga I love you deb yozib qo'ydim. Kostyumingiz cho'ntagidan olma chiqarib bu ham o'git, xati ham bor yozib qo'ydim. Tanishaylik yaxshi yigit, siz uyib qovoqlarni men tomonga qaramaysiz. Qo'lim cho'zsam jimjiloqni uzatishga yaramaysiz. O'zingizcha befarqdaysiz, lek yig'laysiz so'lib qolsam. Ne bo'ladi shu arazda? Yo siz yo men o'lib qolsam. Voy Xudo ko'rsatmasin erga osiy bo'lmoqlikni, do'st birodar qo'shni jigar araz holda o'lmoqlikni. Yelkangizni qitiqlayman, jimsiz sirli yo'talaman. Belingizdan achon qilib oq bayrog'im ko'taraman. Yorishadi yuzlaringiz uchrashganday Xizr bilan, o'ligini ham tiriltirsa bo'lar ekan hazil bilan. Deyman men bir kanizingiz, siz podshoh bo'la qoling, kulib orasiz, zo'rg'a turgan ekansiz, o'la qoling. Ura, urush tamom. Ishq qo'shini qushdi zafar, jismim bo'ylab 72 tomirimda ketdi xabar. Dono sharqning ishi qiziq, o'ylab ko'nglim zavqqa to'lar. Ayol shunday sarkardaki, bosh ekkanda g'olib bo'lar. Har uyda bir oltin qo'rg'on, har uyda bir zo'r sarkarda. Er xotin shunday shirin ro'zg'or qilar o'zbeklarda. Assalomu alaykum do'stlar. Videoga like bosib obuna bo'lsangiz, bundan juda xursand bo'lamiz. Bilasizlar, bu biz uchun juda muhim. Video haqida o'z fikrlaringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Bizni yana tomosha qilayotganingiz uchun katta rahmat.